بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Banu Mustalik gazabtan katıyotganida Ayşe raziyallahu anha karvandan orqada qolib ketdi ve Müslümanların karvanını orqasidan kuzatib keladigan Safvon ibn Muattal raziyallahu anhu Ayşe anamızı topib tuyani suvga o'tkazib Madinaga olib keldi. Madinaga kiraverishlikda o'tirar ekan Abdulloh ibn Ubay munofiqlarning kattasi shunda u juda bir og'ir habis so'zni aytdi. Zavjatu sohibikum ma'safvan. Bu sohibilarda ya'ni payg'ambarlarda ayoli Safvon Oysha bilanmi dedi. Vallohi ma naja minha va ma najat minhu. Allohga qasam dedi. U undan omon qolmadi dedi. Bu bo'xton edi bu. Bu Oysha roziyallohu anhoning sharafiga ta'n yetkazishligidir. Bu Alloh taolo aytgandek kalimatul ifk edi. Uning bu so'zi Madinada tarqalishni boshladi. U Ubay ibn Salul zino bo'ldi deb aytmadi. Lekin gap ko'payib borib, odamlar eshitganiga qo'shib, hech kim tekshirmasdan oxiri zino qilishdi degan gap Madinada tarqalib ketdi. Oysha roziyallohu anha bu narsalardan bexabar edi. Madinaga kirib kelishi bilan betob bo'lib qoldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uyda davolanib o'tirar ekan, yonida onasi turar edi. Uni kasali 20 kundan ortiq davom etdi. Odamlarning so'zidan qaytarib aytamiz. Odamlarda Madinada gapirayotgan gapidan Oysha onamiz roziyallohu anhoning xabari yo'q edi. Oysha onamiz aytadilar, agar men og'rib qolsam, odatda payg'ambarimiz kelib meni erkalatar edi, yumshoq gapirar edi, mulotafa qilar edi. Ya'ni 15-16 yashar edi yosh. Erkalatib ko'nglimni ko'tarardi, lekin bu safar uyga kirsa, avvalgidagi erkalatmasdan yonimda turgan onamga qarab kayfatikum deb qo'yardi. Ya'ni ahvoli qanday deb qo'yardi. Oysha onamiz Rasulullohni muomalasini o'zgarganligini ko'rib turib, payg'ambarimizdan ruxsat so'radi. Abu Bakr yani otasini uyga borib davolanishga ruxsat so'radi, payg'ambarimiz ruxsat berdi. Oysha onamiz bexabar bu gaplardan. Gap tarqalib ketdi. Odamlar Ubay ibn Salulni so'zlarini eshitib, unga qo'shib bir-biriga tarqatib yurishdi. Va mana shu paytda vahiy ham to'xtab qoldi. Vahiyni to'xtab qolishligi musulmonlarga dars edi, ibrat edi. Odatda biror bir mushkula sodir bo'lsa, vahiy nozil bo'lardi, bu mushkula hal bo'lardi. Lekin bu safar musulmonlar teshirmasdan turib, Rasulullohning oilasi haqida noma'qul gaplarni ko'tarib yurganligi uchun vahiy to'xtab qoldi. Ibrat bo'ldi, dars bo'ldi. Gap ko'payib ketganidan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam muhatta bir noqulay holatga tushdi. Odamlarda gapini qaytaray desa, vahiy to'xtab qoldi. Biror bir dalili yo'q. Nima qilishni payg'ambarimiz bilmay hayron bo'ldi. Kunlarning birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam odamlarni jamlab minbarga ko'tarildi-da, xutbasining asnosida shunday dedi. Ma balu rijalin yu'zunani fi ahli. Wallahi ma ra'aytu minhum illa khayra. Wa yaquluna zalika fi rajulin min ashabi. Wa wallahi ma alimtu minhum illa khayra. Wa ma yadkhulu bayt min buyuti illa huwa ma'i. Payg'ambarimiz hech qachon falonchi sen nima buna qilding deb turib ismini aytib hech kimga malomat qilmagan. Payg'ambarimiz odobi birodar o'rganaylik. Payg'ambarimiz aytadilar, bu qavmga nima bo'ldi deb turib, umumiy xitob qilardi, kerak odam tushunib oladi. Payg'ambarimiz aytadilar, odamlarga nima bo'ldiki, meni oilam haqida gapirishib, menga azob berishadi. Allohga qasam, ulardan faqat yaxshilikni ko'rganman. Yana bu so'zni mening sahobalarimdan biri haqida gapirishadi. Allohga qasam, ulardan faqat yaxshilikni ko'rganman. Va u sahobam Safvon ibn Muattal. Ya'ni mening uyimlarimdan bir uyga meni borimda kirar edi. Ya'ni yolg'iz hech qachon kirgan emas. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bu so'zlarini eshitib Usayd ibn Huzayr roziyallohu anhu o'rnidan turdi. Usayd ibn Huzayr Avs qabilasidan. Endi bu gapni tarqatgan Abdulloh ibn Ubay Hazrajdan.
Endi Avsning Sayidi o'rnidan turib aytyapti. Sa'dni muosib o'tgandan keyin Usayd ibn Huzayr Avs qabilasining sayidiga aylangan edi. Usayd roziyallohu anhu turdida, "Ya Rasululloh" dedi. "Agar bu gapni gapirgan odam Avs qabilasidan bo'lsa, ya'ni bizning qabilamizdan, biz ishini tinchitib qo'yamiz" dedi. "Ammo bu so'zni gapirgan Hazratlik birodarlarimizdan bo'lsa, buyrug'ingizni buyuring" dedi. "Allohga qasam, ular Hazratliklar bo'yinlariga qilich chopilgan xalq" dedi. Ya'ni sizni sha'ni, sizni sharafi haqida gapiryaptimi? Bularni qilichdan o'tkazishlik kerak edi. Buni eshitib turib, Hazratning sayyidi Sa'd ibn Ubodah turdida, "Allohga qasam" dedi. "Noto'g'ri gapirding" dedi. "Bo'yinlariga qilich urilmaydi" dedi. "Sen bu so'zingni bu gapni gapirgan odam Hazratlik ekanligini bilib turib gapiryapsan. Agar Avsdan bo'lganda gapirmasding" dedi. Usayd ibn Huzayr javob berib aytdi, "Sen" dedi, "munofiqlarni himoya qiladigan sen ham munofiqsan" dedi. Endi payg'ambarimiz bu mushkilani hal qilishlikka sahobalarga maslahat solsa, endi kibor sahobalarda o'rtasiga fitna tushyapti. Qarang, bir so'zni teshirmasdan eshitib ko'tarib yurishlik qanday bir xatarli holatlarga olib keldi. Payg'ambarimiz foyda yo'qligini bildida, bu xatar fitna kattayib ketmasdan tarqalishligini buyurdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima qilishi kerakligini hayron bo'ldi. Kattasiga aylanib ketdi. So'ngra payg'ambarimiz o'ziga eng yaqin bo'lgan odamlarga maslahat soldi. Bu Usoma ibn Zayd va Ali ibn Abi Talib. Usoma ibn Zayd mana Zayd ibn Xorisan o'g'li payg'ambarimizga bir nabira qatori deydi. Hali tabanniy oyatlari nozil bo'lmay turib, Zayd ibn Xorisa payg'ambarimiz o'g'li deyilardi. Bu ikki sahobasiga payg'ambarimiz maslahat solganida, "Qaranglar, nimadan ketyapti bu mushkila? Rasulullohning holati tang bo'lyapti. Rasululloh bir xijolat bo'lyapti. Nimadan? Musulmonlar teshirilmagan gapni olib, eshitib bir-biriga qo'sh ko'payib turib yuribdi." Usoma ibn Zayd o'zining fikrini ochiq aytdi, "Ya Rasululloh, siz ahlingizni boshqalardan ko'ra yaxshiroq bilasiz. Ulardan faqat yaxshilikni bilamiz. Odamlarning gapiga quloq solmang" dedi. "Parvo qilmang" dedi. Ali roziyallohu anhu esa, "Ya Rasululloh" dedi, "ayollar ko'p" dedi. "Agar bu ayolni mushkilasi bor bo'lsa, siz bu ayol bilan turishlikka mulzam emassiz" dedi. "Lekin insof yuzasidan, adolat yuzasidan xizmatkoridan so'rang" dedi. "Biror ish bo'ldimi?" Chunki odatda xizmatkor o'zining sayyidasini yonida doim birga turadi. Har qanday mayda-shuda ishlardan xabari bo'ladi. Oysha onamizning xizmatkori Barirani olib kelishdi. Payg'ambarimiz Barirodan Oysha onamiz haqida so'radi. "Barira, vallohi biror bir yomonlikni bilmayman" dedi. "Biror bir kamchilikni bilmayman" dedi. Ali roziyallohu anhu turib turtishni boshladi. "To'g'risini ayt Rasululloh" dedi. Turtib berganida Barira aytdiki, "Faqat bitta xatosini bilaman" dedi. Kunlarning birida xamir qordim, xamir qorib tashqariga chiqishlikka bir to'g'ri kelib qoldi. "Xamirga qarab turing" deb chiqib ketdim dedi. Beparvo bo'lib xamirni qo'yib yetib qoldi dedi. "Shundan boshqa xatosini bilmayman, vallohi" dedi. Oysha onamiz roziyallohu anhoning kasali biroz yengilladi. Bu gaplardan xabari yo'q. 20 kundan ortiqroq vaqt o'tdi. Biroz yengillagan bo'ldi-da, bir to'p ayollar bilan sahroga chiqadigan bo'lib qoldi. Sahroga chiqib ketar ekan, ayollardan biri Ummu Mustih ismli ayol etagini bosib oldi-da, yiqilib tushdi. Yiqilib tushib turib, bu Ummu Mustih edi, Mustihning onasi. "Hamma Mustihni bo'yni uzilsin" dedi. O'zini o'g'lini aytib, "Bo'yni uzilsin" dedi. Oysha onamiz roziyallohu anha bu ayolni gapidan norozi bo'lib, "Rasulullohning sahobasi bo'lgan o'g'lingizni so'kasizmi" dedi. "Yana ahli Badrdan bo'lsa" dedi. Mustih ibn Abi Mustih Oysha onamizni zino qildi degan gapni gapirgan odamlardan bittasi edi. Shayton vasvasa qilgan edi. Ahli Badr edi, Alloh taolo gunohlari kechirgan kishilardan edi. Lekin shayton mana shunday vasvasa qilgan edi. Ummu Mustih Oysha onamizni so'zini eshitib turib, Oysha onamiz haqida noto'g'ri gapni gapirgan Mustihni himoya qilayotganligini ko'rib,
Mustih, siz haqingizda nima deganini eshitmadingizmi dedi. Aytyapmiz, Oysha onamiz tamomiy bexabar edi bu gapdan. Yo'q dedi Oysha onamiz. Shunda Ummu Mustih, Oysha onamiz Madinaga kelgan kundan boshlab, mana shu 20 kundan ortiqroq muddatda Madinada nima gaplar bo'lgani, qanday gaplar yoyilganligi, sahobalarning o'rtasida qanday mushkulalar bo'lganligini hammasini aytib berdi. Oysha onamiz bu so'zni eshitgandan keyin uyga bordi. Aytadi, uyga qaytib borib, jigarim bo'linib ketgudek qattiq yig'ladim deydi. Chunki Abu Bakr ham, onasi ham Oysha onamizga bu xabarni aytmagan edi. Oysha onamiz xabar topganini bilib, payg'ambarimiz Oysha onamiz oldiga keldi. Birodarlar, nihoyatda bir qiyin holat bo'ldi. Hech qachon payg'ambarlarning sha'nida nomusi, sharafiga ta'n yetkazilmaydi. Nuh alayhissalomning ayoli kofir bo'lgan, Lut alayhissalomning ayoli kofir bo'lgan, lekin shular ham or nomus, sharafga ta'n yetkazmagan. E'tiqodda xiyonat qilishgan ular. Lekin bu sharaf borasida xiyonat qilgan emas. Payg'ambarlarning sha'ni haqida bunday gap gapirib bo'lmaydi. Payg'ambarimiz Oysha onamiz xabar topganini bilgandan keyin Oysha onamiz oldiga keldida Oysha onamizga taqvoni, tavbani, istig'forni eslatib nasihat qildi. Shunda Oysha onamiz Rasululloh mendan shubha qilyapti dedi. Payg'ambarimiz aytdi: "Ey Oysha, agar odamlar aytayotgan ishga borgan bo'lsangiz, Allohga istig'for ayting, tavba qiling. Albatta Alloh tavbalarni qabul qiluvchi, gunohlarni kechiruvchi bo'lgan zot." Oysha onamiz aytadi: "Rasululloh shu so'zni aytgandan keyin dedi. Jaffad dam'u fi ayni. Ko'zimdagi qon qatib qoldi." Rasululloh shamayapti menga. Bu holat Abu Bakr uchun ham juda og'ir edi. Chunki sharafga ta'ni yetishdik bu og'ir narsa edi. Oysha onamiz nima qilishni bilmay, nima deyishini bilmasdan Abu Bakrga va onasiga qarab turib, "Rasulullohga bu narsa demaysizlarmi, javob bermaysizlarmi?" dedi. Desa Abu Bakr, "Vallohi nima deyishni bilmaymiz." dedi. Oysha onamizdan hech kim shu narsani so'ramadi. Hech qanday maslahat bo'lmadi, hech qanday savol-javob bo'lmadi, lekin hech kim ishonmayapti. Shunda payg'ambarimiz tavba qiling deganida Oysha onamiz aytdilar: "Vallohi la atub." Allohga qasam, tavba qilmayman dedi. "Vallohi la atub. Vallohi la atub ila Allohi mimma zakkarta abadan. Vallohi inni la a'lam la in aqartu bima yaqulu an-nas, vallohu ya'lamu anni minhu bari'a." La aqulanna ma lam yakun va la in ankart la tusaddiquni. Allohga qasam tavba qilmayman dedi. Siz aytgan narsaga hech qachon tavba qilmayman dedi. Agar Allohga qasam, odamlar aytayotgan narsani tasdiqlasam, meni bu narsadan pokligimni Alloh biladi. Agar tasdiqlasam, yolg'on gapirgan bo'laman. Yo'q, bu ish bo'lmadi desam, hech qaysilar ishonmaysizlar menga dedi. Hayajonning qattiqligidan, g'azabning qattiqligidan Yusuf alayhissalomning otasi Yoqubni ismi esdan chiqarib qo'yib, "Endi meni qiladigan ishim" dedi. "Endi meni qiladigan ishim" deb turib, hech eslamadi Yoqub alayhissalomatini. Yusufni otasi aytgan so'zni aytaman: "Fasobrun jamil, vallohu musta'anu ala ma tasifun." "Endi meni ishim chiroyli, sabr qilishdi. Sizlar aytayotgan bu narsa, bu musibat ustida madad so'raladigan zot yolg'iz Allohdir." Oling, shuncha ilm ma'rifat egasi bo'lgan Oysha onamiz roziyallohu anha hayajonning qattiqligidan, g'azabning qattiqligidan Yoqub alayhissalom esiga kelmadi. "Endi meni aytadigan gapim, meni aytadigan gapim" dedi-da, Yusufni otasi aytgandek, "Meni ishim endi chiroyli sabr qilishlik" dedi. "Shu ish bo'ldi" desam, bu yolg'on. "Bu ish bo'lmadi" desam, menga ishonmayapsizlar. Allohdan boshqa endi dardim aytmayman. Oysha onamiz aytadi: "Men haqimda oyat nozil bo'ladi deb o'ylamagandim" dedi. Shu Rasulullohga bir ilhom suratidami, bir tush suratidami Alloh bildirib, "Meni pokizaligimni bildiramikan" degan umidim bor edi dedi. Shu payt payg'ambarimizga vahiy keldi dedi. Payg'ambarimizga vahiy kelganda sahobalar bilishardi. Payg'ambarimizdan ter oqishni boshladi. Va hech qaysi sahoba payg'ambarimizga tikka qaramas edi. Abu Bakr roziyallohu anhu keldi-da Rasulullohni shuning ustiga o'rab qo'ydi. Mana hozir Alloh tomonidan bu mushkulaning javobi keldi. Hozir Alloh taolo
payg'ambarimizga vahiy tushirib, Oyisha onamizning pokizaligi haqida yoki boshqa bo'lganligi haqida xabar beradi. Abu Bakr uchun juda bir qiyin holat bo'ldi. Mana shu lahzalar Abu Bakrga eng og'ir lahza bo'ldi. Lekin Oyisha onamiz men xotirjamman dedi. Ozgina vaqt o'tdi. So'ngra payg'ambarimiz yuzini ochdilarda xursand edi. Oyisha onamizga qarab turib, "Abshiri ya Aisha. Vaqad nazalal vahyu bi baro'atiki." Ey Oyisha, xursand bo'ling. Sizning pokiza ekanligingiz haqida oyatlar nozil bo'ldi. Ota-onasi xursand bo'lib, "Ey Oyisha, turing. Turing, Rasulullohga bir minnatdorchilik bildiring. Rasulullohga rahmat deng. Sizning pokizligingiz haqidagi oyatlarni o'qib ber" dedi. Shunda Oyisha onamiz qattiq Rasulullohdan xafa bo'lganligidan Allohga qasam dedi. Rasulullohga shukr keltirmayman dedi. Rahmat demayman dedi. Balki meni pokligimni bildirgan Allohga hamdlar aytaman dedi. Haqiqatan Oyisha onamiz roziyallohu anhoga hech kim ishonmagan edi. Lekin pokiza edi, Alloh taolo pokizaligi haqida oyatlar nozil qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oyatlar nozil bo'lganidan keyin odamlarni jamlanishlikka buyurdi. Hamda minbarga ko'tarilib, quyidagi oyatlarni tilovat qildi. Astag'firu billah. إِنَّ الَّذِينَ جَاءُوا بِالْإِفْكِ عُصْبَةٌ مِنْكُمْ لَا تَحْسَبُوهُ شَرًّا لَكُمْ بَلْ هُوَ خَيْرٌ لَكُمْ لِكُلِّ امْرِئٍ مِنْهُمْ مَا اكْتَسَبَ مِنَ الْإِثْمِ وَالَّذِي تَبَلَّى كِبَرَهُ مِنْهُمْ لَهُ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Mana endi bir oylik musulmonlar o'rtasida tarqagan gapni Alloh taolo o'zi tahlil qilib beryapti. Shak shubhasiz bu bo'xtonni vujudga keltirgan kimsalar o'zlaringizdan bo'lgan bir to'dadir. Uni sizlar o'zlaringiz uchun yomonlik deb o'ylamanglar. Balki u sizlar uchun yaxshilikdir. Ulardan, ya'ni bo'xtonchilardan har bir kishi uchun o'zi kasb qilgan gunohiga yarasha jazo bordir. Ey mo'minlar, sizlar bu bo'xtonni eshitgan paytingizda mo'min mo'minalar bir-birlari haqida yaxshilikni o'ylab, "Ha, bu ochiq bo'xtonku" desalar bo'lmasmidi? Nimaga ko'tarib tarqatdinglar bu gapni? Ular, ya'ni Oyisha onamizni mana shunday bir gunohda ayblamoqchi bo'lganlar o'z da'volariga to'p guvoh keltirsalar bo'lmasmidi? Endi agar guvoh keltira olmasalar, u holda Alloh nazdida ular yolg'onchidirlar. Agar sizlarga dunyo va oxiratda Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, albatta sizlar tinmay so'zlagan narsa bo'xtonlaringiz sababli sizlarni qattiq azob ushlagan bo'lardi. Allohga rahmati bo'ldiki, Oyisha onamiz haqida shunday gapirishuvdi ham azob kelmadi. Agar Allohga rahmati bo'lmaganida sizlarni ustingizga balo kelgan bo'lardi. O'shanda sizlar uni tildan tilga olib, og'izlaringiz bilan o'zlaringiz aniq bilmagan narsalarni so'ylar va buni yengil ish deb o'ylar edingiz. Holbuki u Alloh nazdida ulug' gunohdir. Demak, teshinmasdan eshiging gapini ko'tarib yuraverishlik og'ir gunoh, birodarlar. Uni eshitgan paytingizda bu mishmishni so'zlash biz uchun joiz emasdir. Ey pokiparvardigor, ha bu ulug' bo'xtonku desangiz bo'lmasmi? Agar mo'min bo'lsangizlar, hargiz unga o'xshagan narsalarga qaytmaslaringizni Alloh sizlarga pand nasihat qilur. Va Alloh sizlarga o'z oyatlarini bayon qilur. Alloh ilm va hikmat sohibidir. Mana shu oyatlar asnosidagi oyat innal ladina yuhibbuna an tashia al fahishata fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Albatta iymon keltirgan kishilar o'rtasida buzuqliklar yoyilishini istaydigan kimsalar uchun dunyoda ham oxiratda ham alamli azob bordir. Yana qaytarib o'qib beraman. Albatta iymon keltirgan kishilar orasida buzuqliklarni yoyilishini istaydigan kimsalar uchun ham dunyoda ham oxiratda ham azob bor. Siz bilan biz o'rtamizda buzuqliklarni yoyilishini xohlayotgan odamlar kimlar hozir? Lekin ayni fahshni tarqatayotgan odamlar yaxshilab bilib qo'ysin. Musulmonlarni orasida buzuqlikni yoyilishiga sabab bo'ladigan odamlarga dunyoda ham oxiratda ham azob bor. Bu oyatlar nozil bo'lganidan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zino qildi degan 3 ta odamni payg'ambarimiz darralashga buyurdi.
Bular, bular kimler edi? Bu üçerası yan mumun edi. Üçerası yan Müslüman edi. Gapni boshlaganlar, fitnani yurgizganlar munofiqlar edi. Lekin munofiqlar shunday bir yo'l tutgan ediki, ularni jazolashlikka tortadigan sabab yo'q edi. Ular boshlab qo'ydi, musulmonlar o'zlari yetkizib qo'ydi. Hayotda ham shunaqa. Fitnani yurgizadiganlar, fitnani qo'zaydiganlar boshlab qo'yib bir chekiga chiqib turadi. Bu yerda o'sha musulmonlar musibat chekadi. Munofiqlar gap tarqatishdi. Ulardan bittasi jazolanmadi. Jazolanganlar kim edi? Badrda qatnashgan Muslih ibn Abi Mustir daralandi. Hamna binti Jahsh daralandi. Bu payg'ambarimizning ayoli Zaynab binti Jahshning singlisi edi. Hamda payg'ambarimizning shoiri Hasson ibn Sobit roziyallohu anhu. Uchalasi ham musulmon, uchalasi ham munofiq emas. Lekin tillari mushashomadi. O'zlari mushashomadi, daralanishdi. Abdulloh ibn Ubay shu fitnani boshlagan Abdulloh ibn Ubayga hech qanday osiladigan biror bir tortadigan narsasi yo'q. Lekin hamma bilardi Abdulloh ibn Ubay boshlaganligini. Alloh taolo u haqida alohida oyat nazil qildi. Vallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Ularning orasidagi gunohning kattasini ko'targan kimsa uchun ulug' azob bordir. Bu uchun alohida azob bor. Demak, dunyoda shu fitnani qilgan munofiq jazosini olmadimi? Demak, oxiratda bor bunga. Alloh subhanahu va taolo mana shu hadisul ifk voqeasida sahobalardan Abu Ayyub Ansori roziyallohu anhu ning mavqifini qilgan ishini maqtadi. Alloh aytadi: "Laula iz sami'tumuhu zanna al-mu'minuna wal-mu'minat bi anfusihim khayra wa qalu hada ifkun mubin." Ey mu'minlar, sizlar bu bo'xtonni eshitgan paytingizda mu'min va mu'minalar bir-birlari haqida yaxshilikni o'ylab, "A bu ochiq bo'xton-ku" desalar bo'lmasmidi? Qaranglar, o'nqara ushni qo'yganmi? Bilmay yurgan ekanmiz. Qarangiz, shuncha yurgan ekan, sezmagan ekan shunaqaligini. Ey birodarlar, tuhmat-u bu ehtimol. Alloh aytayapti, mu'min mu'minalar bir-biri haqida yaxshi gumon qilsin. Bunaqa gapni eshitganda bu bo'xton-u devorulsin. Abu Ayyub Ansoriyning ayoli Umma Ayyub uyiga keldida, "Ey Abu Ayyub, odamlar Oyisha haqida gapirayotgan gapdan xabaringiz bormi? Odamlar Oyisha va Safon haqida aytayotgan gapidan xabaringiz bormi?" dedi. "Xabarim bor" dedi. Ayoli, "Nima deysiz?" dedi. Dedi. Abu Ayyub aytdiki, "Ey Umma Ayyub" dedi. "O'sha ishni men qilarmidim?" dedi. "Yo'q" dedi. "O'sha ishni siz qilarmidingiz?" dedi. "Yo'q" dedi. "Safvon" dedi Abu Ayyub, "mendan yaxshiroq" dedi. "Oyisha sizdan yaxshiroq" dedi. Bu gapni gapirmaydi. Ya'ni ana shu gapni gapirishlikdan o'zini tilini tiydi, ayolini tiydi va mana shu jazodan omon qolishdi. Darsimizni nihoyasida Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu aytamiz. Oyisha onamizga tuhmat so'zini aytganlardan Mustih ibn Abi Mustih Abu Bakrning qarindoshlaridan edi. Abu Bakr davlatman odam edi. Mustih faqir edi. Abu Bakr Mustihga xayriyaston qilib turar edi. Endi Oyisha onamiz haqida gapirgan bu gapidan keyin, "Meni shuncha yil qilgan ehson yaxshiligimni jazosi shumi?" dedi-da, "Qaytib senga yaxshilik qilmayman" deb qasam ichdi. Shunda Alloh taolo oyatlar nozil qildi. Sizlardan fazl va keng mol davlat egalari qarindoshlarga, miskinlarga va muhojirlarga Alloh yo'lida infoq ihson qilmaslikka qasam ichmasin. Balki ularni avf qilib kechirsinlar. Alloh sizlarni mag'firat qilishini istamaysizlarmi? Alloh mag'firatli, mehribondir. Bu oyatlar nozil bo'lganda Abu Bakr darrov tushundi. Darrov tushundi. "Xohlayman Parvardigor" dedi, qasamini bajarmadi. Qasamini buzdi. Qasamini kafforatini to'ladi, Mustih ibn Abi Mustihga yana ihsonini xayrini davom etkizdi. Qaray qanaqa odamlar bo'lgan. Oyat shuni bo'z, darro to'xtayapti, darro tuzalyapti. Bu Rasululloh tarbiya qilgan avlod ular. Bu fitna musulmonlarning ustida bir oy davom etdi. Vahiy to'xtadi, da'vat ishlari to'xtadi, boshqa hamma ishlar to'xtadi. Nima sabab? Fitna sabab. Shu tekshirilmagan gaplar tarqaldi. Musulmon borasi fitna yoyildi. Musulmonlarda tinchligiga, birligiga putur yetdi. Tekshirilmagan gaplarni ko'tarib yurish, pokiza ayollar shaniga tuhmat qilish ulug' gunoh. Bu ishlar hijratning 6-yilda bo'lib o'tgan ishlardir. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi.